Brilliant komplektimiz kimga nasib etadi? Qani, marhamat, boshladik. O, Termiz, qarsakiylar, qarsakiylar, Surxondaryo. Xo'p, G'afforova Dilfuza Shaydullayevna. Assalomu alaykum, qadrli Aslzar kompaniyasining qadrli mijozlari va muxlislari. 11 dekabrda bo'lib o'tgan Tillaga teng aksiyamizda Termiz filialining g'oliblari G'afforova Dilfuza opa bo'ladilar. Dilfuza opa, assalomu alaykum yana bir marta. Dilfuza opa, bizdan nima xarid qilgandingiz Termiz filialida? Aslzardan men tillo uzuk xarid qilgan edim. Mana. G'olib bo'lganingiz Baku brilliantining komplekt sovrindori bo'ldingiz. Kompaniyamiz nomidan tabriklaymiz sizni. Haqqoniymi ekan? Haqqoniy ekan. Rahmat, zo'r. Hammani kelib xarid qilishlarini so'rab qolaman. Sizlarga omad, ishlaring barakasini bersin. Alloh hammaga shunday uzuk sovg'alar nasib etaversin. Katta Kelib rahmat. xarid qilaversin. Rahmat. Rahmat. Sizlarga shu. Katta rahmat. Qadrli mijozlar, sizlar ham to'lovlaringizni vaqtidan oldin qilinglar va mana shunday ajoyib sovg'alarni sovrindori bo'lib qolinglar. Hammalaringiz uchun, e'tiborlaringiz uchun rahmat.